Assalomu alaykum aziz yurttaşlar, misafir yurtta yurgan o'zbek xalqi. Azizlar, mana bugün 2020-yil 18-noyabr. Samarqand viloyati Bulung'ur tumanida qor yoqmoqda. Havo harorati -12 gradus sovuq. Yerdagi qorlarni ko'ryapsizlar. Mana mashinalar ba'zi yuribdi. Qor yog'yapti. Sizler için köçeye çıkıp soğukta bu sebebi şu videonu snimat kılıp bana. Kanalıma abone olmayanlar kanalıma abone olup koyuştu unutmayın güzel. Podcast'a tükmasını basıp, komentariye yazıp, like tükmasını basıp koyun güzel. Etibarınız için rahmet hammangiz. Assalamu alaikum aziz yurttaşlar. Musafir yurtta yürgen yurttaşlar. Bana Samarkand viloyati Bulung'ur tumani. Qor yog'ibdi 18-noyabr 2020-yil. Toshkentga razvorot qilasiz. 100 metrdan keyin. Mana qor yog'ibdi -12 gradus ko'chada qor Oqtepa ko'chasi mana. Ha, Yorqin aka qanday yo'l bo'lsin? Qayga? Mana qorni ko'ryapsizlar. Bu Bulung'urda Oqtepa ko'chasi. Bulung'ur markazi bilan qishloqlarni tutashtiruvchi ko'cha. Bu yerda xususiy banisa ochilgan. Elektrosvet, vodokanal, voyinkomat, 5-kollej. Moliya, petkollej. To'g'riga qarab ketilsa, Bulung'urda markaziga qarab ketiladi. Yo'lda turmanglar, turinglar aziz. Videoga like bosish esdan chiqmasin. Kanalimizga podpisatsiya bo'lmagan bo'lsalaringiz, iltimos qilib podpisatsiya bo'lishingizni so'rab qolamiz. Mana mashinalarni yuzini ko'ryapsizlar, qanday ahvolda. Ha, boryapman mana. 2020-yil 18-noyabr. Qor yog'ibdi. Havo -12 gradus sovuq. Buning vaqti deb ko'chasi. Ana qor, mana qor. Qorni qaranglar, qorni. Ye, qormangizlar. Qanday u? Birinchi qorlaringiz bilan, Dil opa, ehtiyot bo'ling, mashin kelyapti, opa. Yaxshimisiz? Sovuqlar yaxshimi? Charchamasdan. Mana, Bulung'ur, Krasnogvardeysk. Farruxjon, qanday jo'ram? Sovuqlaring yaxshimi? Bitta ko'rishib qo'ying. Charchamaysanmi? Ey, video olaymiz da. O'zing tinchmi? Charchamasdan? Ishdan qaytdingmi? Mana qor, qor. Assalomu alaykum. Ana qor. Ana Bulung'ur Oqtepa ko'chasi. 5-kollej. Qor. Qor. Assalomu alaykum kanalimning podpischilari. Mana Samarqand viloyati Bulung'ur tumanida 2020-yil 18-noyabr kuni qor yog'moqda. Qor. -12 gradus sovuq. 5-kollej. Oqtepa ko'chasi, vodokanal. Mana qorni qarangizlar, qorni. Qor yog'yapti, qor, do'stlar. Qor, qorga nima yetsin. Assalomu alaykum, aziz Islom Gulshani kanalimizning podpischilari. Hurmatli obunachilar, mana bugun Samarqand viloyati Bulung'ur tumanida qor yog'moqda. Ko'rib turibsizlar. Havo harorati -12 gradus sovuq. Kechasi -13 gacha chiqadi degan gaplar bor. Mana qor yog'gan. Ko'ryapsizlar. Orqamda 5-kollej. Qishloq xo'jalik kolleji. Mana qor yog'yapti do'stlar. Safırda yürgen yurttaşlarımız için videonu snimat kıldım. Körüp koyunuzer. Kordu. Aziz başlarınız aman bulsun.
kanalımızga podpisatsa bo'lmagan bo'lsalaringiz, kanalga podpisatsa bo'lib qo'yingizlar. Videoga like bosishni unutmangizlar. Rahmat.